Rivojlangan mamlakatning rivojlangan fuqarosi bilan fikr almashish va bellashish uchun ular kabi yo'l tutmog'imiz darkor. Bugun bunga barcha imkoniyatlar yetarli. Boy bola aqlli bola kitobi ana shunday imkoniyatlardan biridir. Ushbu kitobning muallifi Robert Kiyosaki, biznes bo'yicha faylasuflikni qo'lga kiritgan dunyoga mashhur 5 insondan biridir. Robert Kiyosaki ushbu kitobida bilim nima bilan o'lchanadi? Nima uchun biror joyga ishga joylashmoqchi bo'lsangiz, diplomdagi baholarni so'rashmaydi? G'alaba formulasi nima? Boy bo'lmoqchi bo'lsang, uy vazifalarini o'z vaqtida bajarish zarur. Bu uy vazifalari esa nimalardan iborat? Pul bu g'oya. Pul bilan doimo ikkita muammo mavjud. Biri pulning yetishmasligi, ikkinchisi pulning haddan tashqari ko'pligi. Boy bola aqlli bola kitobi mazmunan boy ota va kambag'al otalarining darslari orqali to'liq ochib beriladi. Unutmang, bir misqol taassurotingizni o'zgartirish uchun 1 tonna ta'lim kerak bo'ladi. Ushbu kitobni o'qing va boy bola aqlli bolaga aylaning. Ishoning, bu taassurotingizni o'zgartirib yuboradi. Sizga qaysi biri muhimroq? Pulmi yoki kitob? Izohlarda yozib qoldiring. Keyin ko'rsatuvlarda uchrashguncha salomat bo'ling.